Evet. Rahim bacı kara. Direktorga assalomu alaykum. Yaxshisiz, barakatli. Har doim xizmatdasiz. O'tgan ota-onangiz rahmat qilgan bo'lsin. Zoid bam o'g'lingizda? Zoid aka. Zoid bo'ldi, Zoid bo'l. Alloh rahmat. Karam xolam o'g'illari. Navara. Navara bo'ladi. Katta o'g'illar Zoid bam bo'lgan. Ismat degan, Zoid va keyin Erkin akam, G'oyib akam, Nishon akammi, to'g'rimi? Bularga ham qo'shni bo'lgan, Sobir aka rahmatini borizam bo'lgan. Ilohim o'shalarning boshiga soyaman bo'lsa, qilayotgan ishlaringizni arjini berib, Alloh mukofotini o'zi bersin. Gap bo'lish kerak men, rahmat ayni. Men ammam o'g'lini turishgan. Assalomu alaykum. Rahim aka, assalom. Aynan men ammam Zikr pochchamni o'g'illari bo'ladi. Rahim bosh suvar kerakdi, mashib bo'l, o'shani xolis xizmat qilgan. Xudo xolasa, ota-boyni boshiga soyaman bo'ladi. Onangizdan umrlar uzoq bo'lsin, ammamning umrlar uzoq bo'lsin, sen rohat bilan ko'rsinlar-da. Bizlarni duodan ko'ra ota-ona duosi o'tkazdi dedi. Biz soqqa duo qilamiz, bilamizmi? Kimga duo qilasiz? Ular tikka duo qiladi. Ular duosi ko'proq qiladi. Ota-ona juda xudo qiladi. Men bu darvoza qotgan ekansiz-da. Anu tepani ko'rdingizmi? Anaqasini zo'r bo'ldi. Mana tepani qarang. Ana. Tomini qarang. Nima anaqa hozir? Nima anaqalar bor? Sizlar anaqa takliflaringiz, nima tilaklaringiz bor? Qani? Bizga nima tilaklaringiz bor? Yaxshi odam yurib demoqchimisiz? Ha, sog' bo'linglar doim. Qo'mingizga. Men Xo'ja akamga rahmat, shunchalik xizmat qilyapti Xo'ja aka, ko'rasizlarmi? Shuna Xo'ja akalarning yoniga yelkadosh bo'ling. Sizga ham rahmat, salomat bo'lasiz. Qibray tumani yangi mahalla Yonar mahallasi turgan ikkala kesishgan ko'cha turadi, masjid. Dada Muhammad Xotida jome masjidi. Imomi Ro'zanov Xudoy qil baraka topsin, mana kelib hamma obod qilyapti. Mana shunaqa anaqalarni faqir narsa bo'ladi. Ilmni ziyoda qilsin, bizga boshi yursin. Rahmat.